Otim Shumala. Aha. Man 3 yoshman. Молодец. Keyinchi? Bog'chada o'ynayman. Yanachi? Молодец. Bog'chani yaxshi ko'rasanmi? Uyda o'tirganing yaxshimi yo bog'chaga ketganing yaxshimi? Bog'chaga ketgan yaxshi. Yo uyda o'tirasan, telefon o'ynab, televizor ko'rib. Qaysi biri yaxshi? Bog'chada o'ynaganing yaxshimi? Bog'chani yaxshi ko'rasanmi? Yana kimni yaxshi ko'rasan? Sizni. Man ham seni yaxshi ko'raman seni. Aha. Necha yoshsan? 4 yoshmisan? Bog'chani nimasini yaxshi ko'rasan? O'yinchog'ini? Yanachi? Yanachi? Kimlar bilan o'ynaysan bog'chada? Man bilanmi? Yanachi? Do'stlaring bormi? Uyda o'tirganing yaxshimi, bog'cha yaxshimi? Bog'cha yaxshi. Yugurib kelasan har kuni, ha? Asal. Bog'chani yaxshi ko'raman. Yugurib kelaman. Yugurib kelaman. Bog'chada o'rtoqlarim ko'p. Bog'cha ko'p yaxshi ko'raman. Meni eng bog'chamda. Bog'chada yaxshi ko'raman. Mani otim Abdurahmon. Bog'chaga har kuni Har kuni nima qilasan? Har kuni o'ynayman. Bog'chaga nima, bog'chani nimasini yaxshi ko'rasan? O'yinchog'i. O'yinchog'ini? Yana nima qilasan bog'chaga kelganingda? Kim bilan? Zamirlar bilan yana. Kim o'ynatadi sizlarni? Yo'q, sizlarni kim o'ynatadi? O'yinlar o'ynaymiz-ku. O'ynatadi sizlarni Abdurahmon? Bog'cha paying yaxshimi? Yaxshi ko'rasanmi? Sen nima? Sadiya necha yoshsan? 3 yoshmisan? 3 yoshmi? Молодец. Bog'chani nimasini yaxshi ko'rasan, Sadiya? Bog'chani yaxshi ko'rasanmi? Bog'chada nima qilasizlar? O'ynaysizlarmi? Yana nima qilasizlar? O'ynama? Kim bilan o'ynaysan? Bolalar bilanmi? Молодец. Bog'cha yaxshimi? Uyda o'tirganing yaxshimi, bog'cha yaxshimi, Sadiya? Asal. Nima? Necha yoshsan? Necha yoshsan? 3. Bog'chani nimasini yaxshi ko'rasan, Zubayr? Bog'chani yaxshi ko'rasanmi o'zi? Yugurib kelasanmi? Nimalar qilasizlar bog'chada? O'ynaymiz, kim bilan o'ynaysan? O'rtoqlaring bilan kim o'ynatadi sizlarni? Ha? Otam Muhammad Ali. Aha. Necha yoshsan? Yo'q, ozingda uch. 3 yoshman. Bog'chani yaxshi ko'rasanmi? Qanaqa bog'cha? Bog'chada nimalar qilasan? Keyin yana. Ha, men bilan nima qilasan? Men bilan nima qilasan, Muhammad Ali? O'ynaymiz, a? Mashg'ulotlar o'tamiz, a? Bolalar bilan nima qilasan? Ha? Bog'chani yaxshi ko'rasanmi yo uyda o'tirgan yaxshimi? Bog'chada o'tirish yaxshimi? Uyda o'tirsang nima qilasan? Yig'layman? Telefon o'ynab o'tirasan-da? Bog'cha yaxshi? 5 qo'y. Ati. Necha yoshsan? 3 yoshmisan? Bog'chaga qanaqa kelasan har kuni? Yugurib kelasan. Bog'chani yaxshi ko'rasanmi? Qanaqa bog'cha? Hojam. Ha? Bog'chani yaxshi ko'rasanmi? Voy asal, men nimani yaxshi ko'rasan? Manimi? Ay, asal. Yaxshimi Muhammad Zamir? Bog'chaga yig'lab kelasan har kuni? Yugurib kelasanmi? O'rtoqlaring yaxshimi? Eng yaxshi ko'rgan o'rtog'ing qaysi? Voy, Zubayr yaxshi ko'rasanmi? Uyda o'tirgan yaxshimi yo bog'chaga ketgan yaxshimi? Bog'chaga yugurib yugurib kelasanmi? Yo yig'lab kelasanmi? Молодец. Kimni yaxshi ko'rasan bog'chada yana? Voy jonim, men ham yaxshi ko'raman seni. Mani otim? Mani otim. Ha? Nima oting? Diyora. Diyora bog'chani yaxshi ko'rasan? Har kuni qanaqa kelasan bog'chaga? Yugurib kelasanmi? Uyda o'tirgan yaxshimi, bog'chada o'tirgan yaxshimi, Diyora? Bog'cha yaxshimi? Bog'chada kimni yaxshi ko'rasan? Bog'chani. Yanachi? O'rtoqlarimni. E, xudo, yanachi? Oyim. Oying bog'chada yo'q-ku? Yo'q, topib oyim. Ha, bog'chada kimni yaxshi ko'rasan? Eshitalaman. Ha. Ketdi. Ochadi. Ha. Men o'chosman. Diyora, bog'chada o'tirgan yaxshimi yo uyingda o'tirganing yaxshimi? Bog'chada. Bog'chada nima qilasan? Yanachi? Men o'chosman. Ha, mazza qilasan bog'chada. Uyingga ketasanmi? Ha, bog'chada qolasanmi men bilan? Bo'pti. Qolamizmi? Aha. Aha. Uyda telefon o'ynab o'tirganing yaxshimi? Yo bog'chaga kelgan yaxshimi? Bog'chada nimalar qilasan? Yanachi? Ko'chaga chiqamizmi? Yanachi? Yaxshi ko'rasanmi? Yana kimni yaxshi ko'rasan? Manimi? Jonim. Men otim Yashina. Aha. Uch yoshman. 3 yoshmisan. Xo'p, молодец. Bog'chapam Asha. Bachchapang yaxshimi? Bachchapang yaxshi ko'rasanmi? Mana yaxshi ko'raman. Bog'cha yaxshimi? Uying yaxshimi, Yasina? Bog'chapangmi? Sen bog'chaga bog'chapang uchun kelasanmi, Yasina? Ha? Mana yaxshi ko'raman. Aha. Necha yoshsan? 3 yoshsan-ku? 3 yoshsan-ku, 4 yoshmassan-ku hali. Endi 4 to'lasan xudo xohlasa. Ha, Fatima? Nima gaping bor? Ha, yanachi? Ertalab har kuni yugurib kelasan, a? Yaxshi ko'rasan bog'chani? Bog'cha yaxshimi yo uyda o'tirgan yaxshimi, Fatima? Bog'cha yaxshimi? Uyda telefon o'ynab, televizor ko'rib o'tirgan yaxshi emasmi? Bog'chada nima qilasan? Kim bilan? Kim bilan? Diyor bilan yanachi? Yasmina yanachi? Bog'cha yaxshi yo uyda o'tirgan yaxshimi? Yanachi? Aytach. Bachchapani yaxshi ko'rasanmi? Bachchapani ham seni yaxshi ko'radi. Yana kimni Onalar yaxshi ko'rasan? ko'p dunyoda, men uchun siz bittasiz. Kimni yaxshi ko'rasan yana? O'zingizga Kimni? o'xshagan men ham bo'ldim Roziyanimi? erka Yanachi? qiz. Osmonda Otini, e? oyim meni, Yana kimni yaxshi yuragimda ko'rasan? joyim Muslimanimi? meni. Yanachi? Topilmas Bo'ladimi? bebaho Muslima bilan Roziya yaxshi ko'rasanmi? Ah, mani Yaxshi, yaxshi ko'rasan. onajon. Uyda o'tirganing yaxshimi, Sadiya? Shahlo ko'zligim Juda yaxshimi? Shirin Bog'chada nima qilasan? so'zligim mani, dunyoda Yanachi? Uyda ham televizor ko'rib bilasan? Bog'chada nima qilasan yana? Yanachi? Ya Xudo, yanachi? Shirin so'zligim mani, Bo'ptimi? O'ynamaysanmi? Man bilan o'ynamaysanmi? O'ynaysanmi? Bo'pti, beshtasha. Молодец. Unda akam ketdi. Qatinga? Tepa mani nima deydi? O'zi ketdi. Bolalar kelganingda bog'chaga bolalar sani uradimi? Dedi. Bog'chada o'tirganing yaxshimi? Uyda o'tirganing yaxshimi? Bog'chaga borganing yaxshimi? Bog'chadami? Bog'chani yaxshi ko'rasan? Asal, beshta qo'y. Quyoshga o'xshab kular, bog'imda yashnab turar, dardimni o'zi bilar, beg'ubor onajonim. Umringiz uzun bo'lsin, kuningiz huzur bo'lsin, baxtliman ko'nglingiz to'lsin, jannatim onajonim. Shahlo ko'zligim mani, shirin so'zligim mani, dunyoda ishon